Assalomu alaykum, akalar. Matiz mashinamiz yurmay qolgan. Bir berish ketyapti, xudo xohlasa. Bo'lishi mumkin, hozir ko'ramiz-da. To'xtab turing. Ikkala qo'ldan kelgancha bitirib berdi inshaalloh. Elektrikli emasdi, lekin iloji yo'q, chaqirib qolishganda qo'ldan kelgancha bitirib berdik. Kimga xizmatlarimiz kerak bo'lmasin, ну, kerak bo'lib qolsa aloqadamiz.